namozda niyatni til bilan aytish. Assalomu alaykum muhtaram ustoz. Fazilatli shayx hazratlari, sizga ayrim savollar ila murojaat qilishga ijozat bergaysiz. Bismillahirrohmanirrohim. Yaqinda islom.com web sahifasida namozga oid xatolar degan maqolani o'qib qoldim. Meni o'ylantirgan va o'zim tushunmagan qismini siz aziz ustozdan so'rab bilib olishni niyat qildim. Bu masalada ko'pchilik dindoshlarimizni qiziqtirsa kerak deb o'ylayman. Ijozatingiz bilan o'sha maqoladan iqtibos keltiraman. Birinchi, har bir namozdan oldin pichirlab yoki ovoz chiqarib niyat qilish. Bizning yurtimizda ayniqsa keng tarqalgan bu odat bid'atdir. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam hech qachon bunday qilmaganlar. Ibn al-Qayyum aytadi, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam namozga tursalar, Allohu akbar deb takbir aytardilar va boshqa hech narsa aytmasdilar. Ovoz chiqarib niyat ham qilmasdilar. Uzzot sallallohu alayhi va sallam xolis Alloh uchun qiblaga yuzlanib, 4 rakat namozni imom bo'lib yoki imomga iqtilo qilib o'qishni niyat qildim kabi gaplarni aytmaganlar. Bunday qilganliklari haqida birorta sahih, zayif, musnad yoki mursal hadis ham rivoyat qilinmagan. Demak, har bir namozdan avval ma'lum bir so'zlar bilan niyat qilishlik ham bid'atlardan ekan. Niyat kishining qalbida bo'ladi. Masalan, kishi asr yoki boshqa namozni ado qilish uchun tahorat oldi. So'ngra masjid sari qadam qo'ydi. Masjidga kelib iqomani eshitib saf tortdi. Shularni o'zi niyat emasmi? Iqtibos tugadi. Mening tushunmagan joyim shundaki, bizning yurtlardagi aksar namozga oid kitoblarda niyatni qalbdan aytishdan tashqari tilda aytish ham lozimligi ta'kidlangan. Yuqorida Ibn al-Qayyumning so'zlari va undan kelib chiqadigan hukm haqida batafsil tushuntirib bersangiz. Javob: Namozda niyatni til bilan aytish haqida bir oz ixtilof bor. Bir tarafda siz aytayotgan bemazhab ixtilofchilar bo'lsa, boshqa tarafda fuqaholar jumhuri turadi. Siz aytgan bemazhablar siz keltirgan gaplar asosida o'z fikrlarini aytib, namozda niyatni til bilan aytish bid'atdir deganlar. Ularning fikricha bu xato. Bu ishni qilgan odam bid'at sodir etgan bo'ladi. Ularning qoidasi bo'lsa, bid'at zalolat, zalolat do'zax. Ammo ularning ushbu masala bo'yicha, ya'ni namozning niyatini til bilan tasdiqlaganlar do'zaxiy bo'ladilarmi yoki yo'qligi haqida hukmlarini bilmaymiz. Jumhur ulamolari esa, ya'ni fiqhiy mazhablarning ulamolarining barchasi ushbu masalani va bu boradagi hamma dalil hujjatlarni diqqat bilan o'rganib, dinimiz ta'limotlarining maqsad, hikmat va asl qoidalarini ishga solib hal qilganlar. Quyida e'tiboringizga jumhur ulamolarining aynan shu masala bo'yicha xulosalaridan ikkitasini taqdim qilishga ijozat bergaysiz. الفقه الإسلامي وأدلته كتابه قيد قلن أقيمس ولا يشترط التلفظ بها قطعا لكن يسن عند الجمهور غير المالكية التلفظ بها لمساعدة القلب على استحضارها ليكون النطق عونا على التذكر ون نيتنا تلفظ قلش قطعي شهد قلم ميدا Lekin malikilardan boshqa barcha jumhurning nazdida uni niyatni talaffuz qilish sunnatdir. Qalbni hozir qilishga yordam bo'lishi va nutq eslashga ko'mak bo'lishi uchun al-mawsu'a al-islamiyada quyidagilar aytiladi. Zahaba al-hanafiyatu fil-muxtori va shafi'iyatu wal-hanabilatu fil-mazhabi إلى أن التلفظ بالنية في الصلاة سنة ليوافق اللسان القلب ولأنه أبعد عن الوسواس حنفي دار مختار قول دا هم دا شافعي دار وهم بلي دار نماز دا نياتنا تلفظ قلش سنة تر تل قلب موافق بولش اچن ووسواسة ازاغرق بولش اچن دقال لر چونك هج بر حدث دا va sahobalar
hamda boshqa gapi qabul bo'ladigan mujtahidlarning qavlida namozning niyatini til bilan aytish bid'at bo'lishi haqida hech qanday gap yo'q. Niyatni til bilan aytilganda har kim ichida aytishi ma'lum. Bunday narsani hech kim aytmagan deyish uchun bemazhablarning alohida hujjatlari bo'lishi kerak. Eng muhimi, ushbu namozga oid xato deb jar solishdan kimga foyda bor? Qanday foyda bor?